Ishdan kech qolyapman. Bu mayda qadamda bu xotin. Bo'lmaysanmi? Hozir, uzr. Bo'ldim man. Uzr, kech Yana qolib shunaqa ketdim, kech dadasi. qoladigan bo'lsa, ishingga o'zing ketaverasan piyoda. Men kech qolyapman. Xo'p, uzr. Har kuni shu ahvol. Shu xotinni doim ishdan kech qolaman. Buzilmab chiqmasa. Bu dorini hozir ichasiz. Buni soat 2 da sepasiz. Buni обед dan keyin 4 da ichasiz. Обед ga ovqatingizni ham tayyorlab qo'yib qo'ydim. Bo'ladi. Oyijon, dorilaringizni o'z vaqtida iching. Bizga hali ko'p keraksiz. Xo'p, Ishondim, bo'ladi jonim bolam. Bu ovqatingizni tayyorlab qo'ydim. Xo'p. Oyijon, chiqa qoling, o'g'lingiz urishib bermasinlar. Yaxshi o'tiring, oyijon. Xo'p. Hech qachon dard ko'rmang bolajonim. Dard ko'rmanglar hech qaysinglar. Ketdikmi? Tush mashinadan. Tinchlikmi? Mashinadan tush dedim. Qani, o'tirchi. Nimaga? Ha, o'tirgin. Bir tush deysiz, bir o'tir deysiz. O'tir. Xo'p. Onasi, Lapi. faqat bir savol beraman. To'g'risini ayt. Xo'p. Yana qayta dunyoga kelganingda menga turmushga chiqarmiding? Ha, albatta. Qara. Shunchalar ham yaxshimisan? Eslaysan, sen bilan ilk uchrashuvga chiqqanimda 2 soat kutganman. Intizorlik bilan. Sen kelib uzr kuttirib qo'ydim, ozgina ishim chiqib qoldi deganingda yo'q, hozir keldim, uncha kutganim yo'q deganman. Lekin ichimda kerak bo'lsa bir kunlab ham kutaman deb aytgan edim. Senga uylandim, farzandlarim bor. Endi hech qayerga ketolmaysan, ko'nglim to'q. Kiyimlarimni, ovqatlarimni, farzandlarimga qaraysan, onamga qaraysan. A men esa ertalab sen tayyor qilib qo'ygan kiyimni kiyaman. Ko'chaga chiqib seni kutaman. Besabrlik bilan senga baqiraman. Ishimdagi, ko'chadagi bor alamlarni senga sochaman. Agar Xudo o'zi kechirsin, ko'chada bir atirni qimmatini sepib olgan, qoshni uchirgan uchrashuvga chaqirib qolsa, 2 soatlab ham kutamiz. Unga shirin muomala qilamiz. Lekin Xudoyim bizga omonat bergan jufti halolimizga doim baqirgani baqirgan. Hozir o'tirib o'ylab qoldim. Meni kechir. Ikkinchi bunday narsa takrorlanmaydi. Doim eshigingni men ochib beraman. Sen o'tirasan va ishga ketamiz. Boringizga shukur. Seni ham boringga shukur. Yig'lama, ye. Ketdikmi? Yaratgan ishqimiz etsin ziyoda, sen bilan charog'on ko'nglim xonasi, turfa sinovlarga to'la dunyoda, yaxshi ham yonimda borsan onasi. Yaqinlar gohida bag'rimni tilgan, 100 yillik tanishlar xiyonat qilgan, o'zimni o'zimdan yaxshiroq bilgan, yaxshi ham yonimda borsan onasi.